Oha kunim çıxa kunim naz badan gizdalla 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 degan sözün ma'nosini buxoroliklardan so'ramanglar azizlar. Biz ham o'zimiz ham bilmaymiz haligacha shuni. Shu qo'shiqda aytgan odamni bir ko'rishim kerak, bir so'ra olardim. Assalomu alaykum. Efirda Akula Kulformatsion dasturi. Mikrofon qarshisida sevimli boshlovchingiz Nodirbek Hayitov. Biz boshladik. Susambil futbol federatsiyasi ogohlantiradi. Hurmatli qishloqdan chiqayotgan talantlar, iltimos televideniyaga yaqin kelmanglar. Shunday gapdagi qolib ketyapmiz. A biz ham akalarga va'da berganmiz, gap so'z bo'lib ketadi. Boshqa bo'ladi, laf qilganmiz, olib qo'yganmiz, yeb qo'ygan joylarimiz bor. Davom etamiz. Hurmatli bo'ydoqlar, yoshingiz o'tgani sari uyingizdagilar topgan variant yaxshi variant ekanligiga amin bo'lasiz. Begzod, uylansang uylan jora. Toza jonga deb ketding bor-ku. Xolmurodga boja bo'lmading. Uni unday deding, buni bunday deding, uni unday deding. Uylanadi odam, 40 ga kiryapsan, Og'ir televizordan ham aytishga majbur qilding. Bo'ldi, uylan, Iltimos, boshqa bo'ydoqlarga ham jo'natingizlar mana shuni. Hokim bo, hammasi yaxshi bo'ladi. Hokim bo. Bo'ldi, sekin-sekin. Bu yo'llar buncha rasvo, tuman yo'llariga o'xshab. Hokim bo, balansalarga hech kim e'tibor bermay qo'ydi, mana shunaqa ahvolga keldida. Shuncha pul ajratilyapti, ku nima qilyapsizlar? Qanaqa pul ajratilyapti? Hech qanaqa pul ajratilgani yo'q. Doktor, chalg'imang, yuring, davolaylik Hokim boni. Qarasanglar bo'lmaydi, hech kim qaramayapti. Tushganingiz yaxshi bo'ldi, kasal bo'lgan yaxshi bo'ldi. Qaramaysanmi? Hokim bo keladi deb aytmaysanmi? Ekstra nega kelyapsiz? Ya bu qanaqangi yo'li? Ajratilmagan, ajratilganda bunaqa bo'lmasdi. Yo'q, Hokim bo pul ajratilmagan. Qayga olib kiramiz, shu yoqqami? Mana shu xonaga. Bu yoqqa kiramiz. Bo'ldi, mana shu xonaga. Men ham kirsam bo'ladimi? Kirmaysiz siz. Hokim bo'lib shu yerda. Bosh-qosh bo'lib qarang bu. Duo qilamiz sizni. Butun hokimiyat sizlar qizga duo qilyapti. Xalq duo qilib o'tirdi, Hokim bo'. Xalq? Xalq duo qilganda kasal bo'lmasdi. Yolg'on gapirmang. Boris, narroq doktor bilan boshqacha gaplashaman men. Doktor aka. Ha. Hokim bo, ahvollar qala. Yaxshilamish qilib, Hokim bo. Sal o'zingizni qo'lga ol. Yaxshilami? Xavotir olaman. Butun xalq o'kishdan shunday xavotir olyapti. Men qarang, o'z otamizdek bo'lib qolgan. Bu inson tushunyapsizmi? Najotkorimiz. Shunday. Hokim boga bo'lgan mehringizni ko'rib qoyil qoldim, to'g'risi. Rais, sog' bo'ling. Dunyo turguncha turing. Kecha bir bola keldi. Otasini olib kelgan. Shunaqa bemehr. Siz bugun bitta hokimga shuncha mehr qilasiz. U kishi otamdan ham shunday. Aziz insonlar. Sizdek xalq otasi u kishi. Xalq otasi, tushunyapsizmi? Qo'rqmang, vahima qilmang. Hokim o'zlari yaxshimi? O'zlari sog'-salomat. Baloni qaltagida hech narsa qilmagan. Shunday mehribon, unday hokim bo'l, hayotimda uchratmaganman. Necha yil mana zam hokim bo'lib ishladim. Rahmat aka. Unaqa hokimni mana uchratmaganman. Ha, qarang, nechta hokimlarda zam hokimi bo'ldim. Nechta hokimlarda. Lekin bu kishida hech kim e'tibor qilmadi. Hokim bo'l, shunday mehribon, mukofot pullari, mashinalar yozib berdi. Ahvollari yaxshi. Ahvollari yaxshi. Juda ham yaxshi ahvollari. Zo'r. Xavotir olmasang bo'ladimi? Otang, miltiqni o'qiday, xavotir olmang. Nima bo'ldi? Tekshirdingizlarmi? Hokim bo'ni tekshirdik. Keyin nima qildingiz? O'laman deganiga bor-ku. O'lmaydi. Kecha prosta o'lgida ichgan-ku. Ha. Me'yordan oshgan. Keyin nima qildingizlar? Ana o'sha me'yordan ortiq shaxsini olib tashlash uchun oshqozonni klizma qo'yardik. Ha. Lekin bor-ku, yemagan narsasi qolmadi. Yo'q, shaxslik, tabakka. Jiz. Akarashka. Endi nafsdan nafs. Asfalt, sement, beton, armatura, shvelir. Maktabni qurilishini ham yuborganda. Aytdim-a, mana shuni. Yeganlar oz-oz yeng, oz-oz yeng deganman. Endi hammasini birdan yeganga botganda oshqozonga. Oz-oz yegani hazm bo'lgan. Ortiqchasi tez chiqdi-da endi. Diagnozga men qarang. Ha. Asfalt sementlarni yozmang. O'zimizniki yo'lida qiling, iltimos. Nima deb yozay diagnozga? Men qarang, o'sha tekshirganlaringizda yetimlarda puli chiqdimi? Yetimlarda puli? Yo'q, unaqa narsa chiqmadi. Yetimlarda aniq chiqmadi? Yo'q. Analizdan yetimlarda puli chiqmadi? Diagnozni yozing. Yetimni haqqini yemagan bu hokim bo'l deb yozing. Hokim bo'l? Ha, hokim bo'l, yetimlarni haqqini yemaydilar. Yetimlarni? Yetim esirlarni pulini yemaydilar, ha. Haqqini yemaydi. Tekshirilganda unaqa narsa chiqmadi deb yozing. İçi toza. İçi toza. Yuragi toza. Yuragi toza. Xalq bilsin. Hokim bo'l qanday inson ekanliklarini. Qachon chiqqanlar? Hozir. Javob berib yuboramiz. Javob berib yuborasam rahmat. O'zingiz olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Bo'ldi, men yamalarni o'zim nazorat qilaman. Bo'ldi. Yamalarni. Nazorat qiling. Dasturga kiritamiz. 2025 yil dasturga kiritiladi. Ko'riladi nasib bo'lsa. Siz hali 2025 yilgacha bormisiz? Ha, uzoqroqda dasturga kiritilgan narsa 5 yil oldingi narsalar dasturga kiritiladi. Bo'pti, bo'pti, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. O'zim nazorat qilaman. Siz nazorat qiling. Siz nazorat qilmang, ketingdan. Siz nazorat qilgan narsalar mana
Yarımı sizge, yarımı hakimge. Bansage hiç narsa yok. Yazışıp yazışıp, ahırıda özü yazgallarını uçurup taşaydı geller. Ne bana öyle bir şey hakkılar ki ne? Kızıklı ki. Devam edemiz. Daima yaş görünesiz deyişse, hiç kim kursan bölmek. Belki ular sizini didskipan etki deyişmek şudur. Yaşsız. Devam edemiz. Cüdekatta biznesmen biznes kıla verip, uylanışını esiden çıkarı vardı. Tosat'tan onun kellesine uylanış hayali kelip kaldı. Uylanış için o dostudan yardım soradı. Dostu unga yordam bir oladı mı? Merhamat, birgelikde kuramız. Televizörde nami bir yaxshi narsalarni bermaydi. Fakat yaxshi narsa reklama bo'lib qoldi. Reklamani qara. Qiziqaman, boru kutaman. Hozir zo'r reklama qo'yadi deyman. O't o'lanlar. Yaqinda bir reklamani ko'rdim. Kino deb o'ylanma. Kino yarim soat. Rosta shunaqa ko'payib ketdi. Shunaqa. Topkanı şu. Mevne kuyulun bu nevelerlerdi, boylardı dedi. Dediğe ona koncala çıkardık. Pisçemem yakış kuradı, reklama kuradı. Hatunla çıkardı, çıkıp alıp. Min özüm mevne kıydım. Hatun degen de, ben yakara. Karoçi, gel bunda. Bana yaşam 30'dan açtı. 35'ke karab kedi hep ben. Hala üylen geldim, yok. Üylen. İş bilen bulup, İstan çıkıp gitti. Ben yakara. Karoçi, mana kaynatan bilan kaynanam bo'lajak uchrashuvga chaqirgan. Ha, o'shanaqangi yangiliklarni aytmaysan menga. Ha, zo'r bo'libdi-ku. Ha, borish kerak. Yo'q, men boshliq bo'lib bu yerda ish boshqaruvchi bo'lib yuraverganman. Unaqa narsalardan xabarim yo'q meni. Borib hozir qaynataga bo'lajak qaynanaga nima deyman? Bu oson-ku. Mana misol tasavvur qilgin. Borasan, qaynotangni boshliq deb tasavvur qilasan. O'zing endi ishga kirgan payting boshliqqa qanaqa muomala qilasan? Xuddi o'sha muomalani qaynotaga qilasan. Keyin qaynonangni tasavvur qilasanki, tekshiruvchi bir kattaroq bir tekshiruvchi deb tasavvur qilasan. Shu tekshiruvchiga qanaqa muomala qilasan? Qaynonangga shunaqa muomala qilasan. O'zi hammasi joyiga tushib ketaveradi. Sen bu yerda qoladigan bo'lsang, menga kim o'rgatib turadi u yerda? Naushnik taqvogin, men telefonni o'zidan boshqarib turaman. Sen xavotir olma. Bo'ldi, tushunarli. Bo'lmasa Bo'pti, boraver. Men ketdim. Ishxonani menga topshir, ha. Xo'p. Ish qilib, chimildiqda ham yordam so'ramasin. Mumkinmi? Keling endi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Boshliq yaxshimisiz? Ha? Boshliq deyman. Qanaqa boshliq? O'tiring, boshliq. Yaxshimisiz? Qani, qadam etdi, balo yetmasin. Kimda nima niyati bo'lsa, kirgandanim ziyoda bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi uydagilar? Quloqqa nima qildi quloqqa? Yara chiqdimi? Yo'q. Endi zamon talabi. Quloqchin haligi. Quloqchinmi? Yo'q. Naushnik, naushnik. Gaplashtiramizda. Yo'lda yurganda xalaqtimaydi, to'g'ri. Xalaqtimaydi. Taqdim et hujjatlarni. Hozir taqdim etaman. Nima deysiz? A? Yaxshimisiz o'zingiz boshliq? Charchamayapsizmi? Nima boshliq? Qanaqa boshliq? Men boshliq emasman. Yo, endi boshliq deganimiz siz bir uyga boshliqsiz, xonadonning egasisiz. Shunga aytayapman. Ramziy. Ha, Ramziy, Ramziy. Yaxshi. Ha, salomat bo'ling. Hozir hujjatlar. Xo'p, hozir. Ha, bu urug'laringiz kimlardan? Tanishtiring tag zotingizni. Qaylardansiz? Ha, endi kimlardan? Ota-bobolaringiz kim? Kimlardan? Endi biz odamlardan. Odamlardan? Ha, yaxshi. Endi men o'zim haqimda ma'lumot beradigan bo'lsam, mana Xo'p, ko'rasiz. Nima bu? Mana bu mahalladan spravka. Oilamiz to'g'risida. Kimlardan, qaysi urug'dan ekanligimiz to'g'risida. Keyin mana o'sha mahalladan haqiqatan ham normal oila degan bu ham mahalladan. Xo'p. Mana keyingisi mana qog'ozlaringiz ham ish joyimizdan qog'oz. Qog'ozlaringiz ham juda ko'p ekan-da. Ha, endi zamon talabida. Tartibli ekansiz, tartibli. Qayerga ishga kirmoqchi bo'lsangiz, bir narsa qilmoqchi bo'lsangiz, darrov qog'oz qalam so'raydi-ku. Shu uchun olib keldim-da. To'g'ri. Mahalla. Mana bu ichmaydi, chekmaydi degan qog'oz. Ichmaydi, chekmaydi. Narkologiyadan olib kelganmiz bularni hammasini. Narkologiyani o'zi bergan. Pechati tanish bu soxta-ku, o'zim ham yasatgandan bundan. Shunaqa ekansiz, tushunarli. Sog' bo'ling. Mana bu nimadan?
unga chapga yurmaydi. Sopa sog' deb kasalxonadan, urologiya markazidan, o'shandan. Unga chapga yurmaydi, faqat razvorot qiladi. Gap yo'q, menga yoqyapsiz. Ha, juda. Ha. Keyin mana bu nima? Xotin-qizlar qo'mitasidan haqiqiy erkak bizning safimizda emas degan qog'oz. Xotin-qizlardan. Ha, tushunarli. Mana bu oyligimiz to'g'risida qog'oz. Oylik? Oylik. Mana bu oxirgisi diplom ishim institutda qaysi ilmiy ish qilganmiz? Shuna ko'rsatilgan hammasi. Diplom ishi. Ilovalar. Qog'ozlarni berdim. Unga yoqayotgan, yoqmayotganini qayerdan bilaman men? Qaragin, o'zi sen oyligingni ko'rgan bo'lsa, xursand bo'lgan bo'lsa, o'zi yoqqan bo'lasan. Ha, xursand bo'layapti, lekin yuzda tabassum yugurgan. Nima deysiz? Ha, o'zim. Juda o'zingiz ko'p gapiragansiz-da. Quloq. Shamollaganamda. Ha. Keyin ishxona bilan bog'lanib turaman men, ishxona bilan. Aloqada. Aloqada endi u yerda qanday ish ketyapti, nima ish ketyapti, nazorat qilib turishim kerak-ku. Nazorat qilmoqchi bo'lsangiz, bor-ku, esingizdan chiqarmang. O'zi yo'qda ko'zi yo'q. Ko'zingiz bor joy nazorat bo'ladi, quloqda bo'lmaydi. Ha, to'g'ri aytasiz, ha. Mani hayratga solgani shu oylik 48 spravka bo'ldi-da. Ha, yaxshi. Ko'rib bemalol tanib chiqaman. Bamayli xotir. Shoshmasdan, toshgan ishga shayton aralashadi deydi. Tekshiruvchi kelmayapti-ku. Qayerda ko'rgansa, tekshiruvchi o'zi kelgan. Bir nojo'ya harakat qilish kerak. Bir nojo'ya harakat qilgandan keyin keladi. Nojo'ya harakat qilishim kerakmi? Ha, bo'ldi, tushundim seni. Xo'p. Sog' bo'ling. Endi men bu yerga kelishimdan oldin. Ha. Yaxshi niyatda kelgansiz. Yaxshi niyatda keldik. Endi men ham sizni surishtirdim. Surishtiring. Shinavandingiz o'n ekansiz. Shunga bir niyat qilib, Fransiyadan o'rtoqlarim yuborgan bir oq vino bor edi. Ha. O'shani endi qog'ozga o'rab, olib keldim. Mozor bosdi, ha. Paketga o'raganimga hayron bo'lmang. Endi har xil odam bor. Qimmat narsada shu uchun hozir bir ish qilamiz. Nima? Men sizga aytdim. Bu ichmaydi, chekmaydi degan soxta desam ishonmadingiz mana. Bu kerak emas sizga. Ichmaydi, chekmaydi degan hujjatingiz kerak emas. Sog' bo'ling. Ana qarang. Vo. Qaltiramay qo'yaver. Assalomu alaykum. Va alaykum. Kampir mehmon kelibdi. Qara. Bir ajoyib yigit ekan. Ana tekshiruvchi keldi. Tekshiruvchi keldi. Tekshiruvchiga e'tiborni ko'proq qarat. Ha, endi tanishtiring. Mana hujjatlar, qog'ozlar hammasini olib kelganman. Ha. Qara xotin, hamma qog'ozlar joyida. Iltifot qilishim kerakmi? Ko'proq ko'nglini olishga harakat qiling. Yaxshi gaplardan gapirgin. Ha, yoqishim kerak ha unga. Ha, bo'ldi mana, hozir. Mana hozir. Qani? Ha, tanishgan bo'lsalar, qani oling. Ichmaymiz. Bu kishini ichishga litsenziyasi yo'q, mana biz turibmiz. Jinnimisan seni? Qaynonaga ham vino uzatasanmi? Ular ichmaydi. Jinnimisan, ichmaydigan tekshiruvchi yo'q-ku. Ichadi hammasi. Mang. Oling. Qaynonang bo'ladi-ku. Yey. Uzr. Shukurov. Tekshiruvchilar keldi. Nima? Tekshiruvchilar keldi, tura qoling. Tekshiruvchi? Ha. Bor xalqiga. Men qanaqa qilib hal qilaman? Ha, nima qilyapsiz? Hozir boshliq yo'q. Boshliq kelgancha amallab turishimiz kerak. Boring, u yoqqa boring, borib chalg'itib turing ularni. Qanaqa qilib chalg'itaman? Voy, nimaga? Sekretar bilmaysizmi nima ish qilish? Mana shunaqa payt sizlardan foydalanish kerak. Boring, chalg'iting, raqsga tushib bering. TikTokda o'ynaydigan raqslar bor-ku. Nima jinnimisan? Boring. Raqs tushib bilmayman? Boring. Qanaqasiga chalg'ishmasa-chi? Voy, o'zimizga restoran bor-ku. O'shinga bir yutmay bering. Tekshiruvchilarni olib boring, tushundingizmi? Hal ichmasdan mas bo'lyapsizmi? Xursand bo'lganimdan. Ha. Endi qarang, bu ish ishmas. Sizlarni men restoranimga taklif qilaman. Bo'ldi, hozir men taksi chaqiraman. Jinnimisiz, qanaqangi taksi chaqirasiz? Ular tekshiruvchi tasavvur qilyapsiz. Ularni ina markada olib borish kerak. Bo'ling. Taksi gaplashib o'tirmanglar. Gaplashmaymiz. O'zi mashina bor, Audi bor, BMW bor, Prado bor. Hammasi bizga kelin kiyo emas, kartish shart emas. Shunda boramiz bir. Bo'ldi, xo'p. Alohida kiyinib bir nima qilasizlar? Bo'ldi hozir. Ey, to'xtang, yo'q keling. Bizlarni 1 yillik daromadimizni so'rasalar, 1% qilib ko'rsatinglar. Tushundinglarmi? Boring. Ha, xullas, endi men 1 yillik daromadi to'g'risida gapiradigan bo'lsam, haligi
bir yılda ortaça 100 milyard topamız ha. Qancha? 100 milyard, 100 milyard. Ha. 100? 100. 100 milyard. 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 100. 100. 100. 100. 100. 100. 100. 100. Bular nima bo'lib qoldi? Shaytonlab qoldi, men qara. Eshityapsizmi? Kelmasang bo'lmaydi, bu yoqqa tekshiruvchi kelgan. Qanaqa boraman, jinnimsan? Ha, oyligingni aytdim, kamaytirib aytdim. Bular shaytonlab maynas qo'sh qo'ldi kelasizlar. Qanaqa oylik? Oylikni sen aytganmi-ku men? 100. O'zing aytding-ku. Kam qilib ko'rsat deding-ku. Men sen aytganim yo'q-ku. Men sekretarga aytdim. Jinnimsan sen, esing joydami? Bular shaytonlab qoldi bular. Tekshiruvchi kelgan bu yoqqa. Kelmasang bo'lmaydi. Qay ketib qolaman, mana hayotim hal bo'lyapti. Bu yerda. Haligi nima deydi? 100. 100. Hayotim hal bo'lyapti. Ularni kasalxonaga olib borishim kerak, mana sizga. Ranimatsiya, bu yoqqa kelmasang bilasam, qamab yuborishadi. Tezlashtir, tezlashtir. Tekshiruvchi kelgan. Biz shuncha yipladik-ku. Tez, tez kelgan. Obbo. Bu yerda ishxona, bu yerda chimildiq. Bu yerda qamoqxona. 100. 100. 100. 100. 100 milliard. 100 milliard. 100 bo'ldi, ey. O'zingizlarga kelinglar, mana, mana, mana bunga sog'ayib olasizlar. Mana pul. Mana. Dollar. Dollar. 100 dollar. 100. 100. 100 dollar. 100 dollar. 100 dollar. Yana 100 dollar. Yana 100 dollar. 100 dollar. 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 Do'st bo'lsang yonimda tur, yo o'ngda tur, yo solda tur. Davom etamiz. Qizning onasi: "Ha, uchrashuvga chiqmaysanmi?" desa: "Yo'q, ey oyijon, yigit yoqmadi" desa: "Boraver, ovqatlanib kelasan" degan ekan. Piyoda yurganda mashinadagilarni. Mashinada yurganda esa piyodalarni so'kaman. Nimadan ekan? Yo ichim qoram ekan meni. Davom etamiz. Ustoz, o' mana shu aptekamizda mana shu dori yaxshi ketyapti-da. Yuraydiki. Yuraydi ketadi-da. Kechani o'zida 10 pashka sotdim-da. Ha. Lekin kustigmasiz savdo zo'r bo'lyapti. Hozir bilasizmi nima olib kelishimiz kerak? Aha. Maska olib kelishimiz kerak. Mana shu ham yaxshi ketyapti. Nima olib kelishimiz kerak? Maska, maskachi, maska, taqvo. Hozir, hozir. Ha. Gap eshit bu yoqqa. Ha, nima bo'ldi? Aptekamizda ko'z og'riq dori bor, mana glitsimi nima edi, ko'zga tomza degan. Ha, bor, bor, mana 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 bu yoqda. Bormi? Ha, ha. Bu yoqqa. Ha. Mana bu nima, mana bu? 1 tonna maska turibdi. Sani gapinga kirib olib kelganman. Kuchukka ham kerak emas maska. Maska mi? Masanga aytdim, 2021 dan bu yoqiga haligi maska shart emas dedim. Bu ketadi, uni Clinton topaman. Bittada sotib yuboraman. Bittada sotadi. Ey, men qara. Endi buni shu yoqqa buyoqqa chapga borgan Levishga borayotganlar buni taqib hech kim tanib qolmasin deb olmasa boshqa hech kimga kerak emas. Buni qo'ying, kayfiyat tushirmang. Buni o'rniga mana pampers bor, pampers zo'r ketyapti. Pampersga hamisha savdo bo'lgan. Yosh chaqaloq borki, pampersga hamisha ish topiladi. Qarang, pampers zo'r ketyapti. Chaqaloqlar suskasi bor, o'sha zo'r ketyapti. Keyin sut ichadigan idishi bor, u ham zo'r ketyapti. O'shalardan ko'proq olib kelish kerak demoqchiman men. Ha, ko'proq olib kelish kerak. Yaxshi ketyapti. Men qara, gapdingiz, kechasan. Ana o'ris xotin kelgan ekan, isil qopdi. Nima uchun sen unga qana qilib ishlatish kerakligini aytmading? Nima bo'pti? U tentak borib, birinchi marta isiriqni ko'rgan, olib borib uyga poliga yoqibdi. Pajar bo'lib ketay debdi. Bilsa kerak deb o'ylanmanda. Bilsa kerak deb tushuntiradi. Mana nima qilib ishlatadi deb aytadi. Keyin men qara, sen qo'shnimgasan. Dori olib ketibdi. Qo'llanilishini, qana qilib ishlatilishini nima uchun aytmading? Yozib qo'ygan-ku dorini qog'ozga. Yo, sen ham vazifang aytishing kerak. Tentak yarim kechqurun uyga chiqdi. Svichani suv bilan aytsa bo'ladimi, choy bilan aytsa bo'ladimi dedi. Men aytdim, nima bilan aytsang ham suv shart emas, tomoq erib ketadi dedim mana. Ha, to'g'ri qilibsiz-da. Svichni olib yurgan odam bilsa kerak deb o'ylanmanda. Bo'ldi, dorilarni to'g'rilab qo'y, chiroyli qilib. Bo'ldi, bo'ldi, ha. Qaysi olib kelishingizni aytaman-da. Keling, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Qarang, mani asabiylashgani bilinyaptimi? Ha, bilinadi. Siz o'zingizni bosishga harakat qilyapsiz, hozir kelib olib deb turibsiz, lekin asabiylashgani shundoq bilinib turibdi. Qarang, menga bir dori kerakda. Shunaqa bir dori bo'lsa, xotinim gapiradi-ku.
asablarım kızıp ketadi. Şu mıngırlagani ko'zlarimni qizarib davlanam chiqib ketadi. Shu bir dori bo'lsa-ki, shuni ichsam-da parvoya palak bo'lsam, dunyoni suv bosa o'rdaka neg'am deganda to'pig'imga chiqmasa gapi ham. Ko'rganimda ko'zim ham bir bor yo'qligini sezmasa, bormi shunaqa dorilar? Doktorga bormadingizmi? Bormagan doktorim qolmadi. Mana manman degan doktorlarga ham bordim. Xullas tabiblarda zo'riga bordim. Unaqa dori yo'q. Xotinni ming'illashga qarshi dori yo'q ekan. Yo'q. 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 Zahar ichib ko'rmadingizmi? Zahar qutulaydiz-da. So'radim, zahar ichib ko'rsam bo'ladimi? Achiqda achiq kelsa deganda zahar kelsami desam, yo'q, ichmang dedi. Xotinni ming'irlashiga zahar ham ta'sir ham qilmas ekanda, qarang. Shunchalik ekanda bu xotinni ming'ir-ming'ira. Uylamagasizmi deyman, gaplarim yo'qmi, parvo qilmaysiz. Og'riqlar shu miyangizga beryaptimi? Miyamgami? Miyangizga chiqib, eshitmaydi deb boshingizni yostiqni taglariga tiqib. Yostiqni? Yostiqlar tagiga tiqaman, tiqaman, to'g'ri topdingiz. To'g'ri topdingiz. Yostiqni tagiga tiqaman, boshini ana yoqqa olaman, bu yoqqa olaman, bu yoqqa olaman. Lekin baribir ham bo'lmaydi. Kechasi alasirab gapirsa ham sizning asabingizga tegadimi xotiningiz? Kechasi? Alasirab gapiradimi? Uyqusirab gapiradimi? O'zini bilmasdan gapiradimi? Asabimga tegadi, tegadi, tegadi. Bor aka yo'li. Qanaqa yo'li? Siz bo'lmasa-chi, sport bilan, yoga bilan shug'ullaning, mana shunday o'tirasiz. Yoga bilan shunday o'tirasiz. Mana shunday yoga bilan. O'zingiz bilan bo'lasiz. Ama uylanganimdan beri shunaqa o'tiraman-ku. Bo'ldi, shunarli. Tashxisi aniq. Nima? Demak, uyda yanga ishlaydi. Yanga boqadi sizni. Shu ishlamaysan deb ming'ir-ming'ir qilgani uchun, mazgizni qotirgani uchun siz asabiy bo'lib qolgansiz. Asab bo'laman, ha? To'g'ri topdingiz. Bo'lmasa-chi? Yo'q, aka. Menga dori topasiz, sizga ishonaman. Bo'lmasa bitta ish qilasiz. Mash qilaman. To'g'ri shart emas, mashq qila. Mashq. Siz betingizni bor-ku. Mana shu devorlarga uring. Devorga? Betiz devorga uring. Qo'ni qo'shniga ham chiqib, tars, tars betimni urib tashlang deng. Shu betga ishlang. Tushunyapsizmi? Betga? Ha. Mana bunaqasiga. Betga ishlang. Ana shuni. Ana shunaqa qilaym. Uyda qilasiz. Kechqurun uxlagandan betizga tushsin nagruzka. Ha. Tushundingizmi? Xo'p. Bu qiyin ekan. Nima uchun kerak bu o'zi? Boshqa narsa yo'qmi? Aka, betni qattiq qilish kerak. Ana shu bez bet bo'lganidan keyin, eshak teri bo'lgandan keyin mana bu bet xotinni gaplariga quloq solmaysiz. Ha. Tushundingizmi? Aka, bu betga ishlov berganda nima foydasi bor? Foyda qiladimi? Ha, foyda qiladi. Mana shogird. Ha? Mana shu ham polni betiga ishlagan. O'ta ketgan bezbet mana shu ham. Eshak teri qancha gapiraman foyda qilmaydi. Xotini mayli, urug'aymoq qaynonadan oladi pulni. Bu. Bu qiyin ekanda. Boshqa osonroq yo'li yo'qmi shuni? Bitta yo'li bor. Ayting. Ertalab 6da turasiz. 6da. Xo'p. 6da turib kechqurun 12gacha tinim bilmay ko'chada ishlab pulni o'zi topib keling. Keyin uyga kelganingizdan keyin xotiningiz mana shunday o'chadi. Keyin siz mazza qilib yashaysiz. Mana boshqa yo'li yo'q. Ertalab 6da tur, kechqurun 12gacha itday ishla, charchab uyga kel. Bo'ldi. Bo'ldimi? Bo'ldi. Ertadan 6dan 12gacha demak ishlaysiz. Yo'q, ishlamayman. Ha? Betga ishlab berganim osonroq ekan shekilli. Ana ko'rding, senga o'xshagan akalardi. Universitetda 4 paradan so'ng telefoningning zaryadi 97% qolgan bo'lsa, demak, sen o'sha kun chindan ham o'qigansan. Haqiqiy erkak ayolni hech qachon yig'latishni istamaydi. Shuning uchun u telefoniga kod qo'yib qo'yadi. Xorazmning ajoyib o'yini bu paqapaq. Tushmadim. Xorazmning o'yini lazg emasmidi? Ha, Ulkar Abdullayeva, qandaysiz? Xayr, salomat bo'ling. Mikrofon qarshisida sevimli boshlovchingiz Nodirbek Hayitov bo'ldi. Xullas, bo'pti.